Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli omadli kanal omadli insonlar. Vatandoshlar, bugun 20-fevral Farg'ona mashina bozoridan do'stlar, Damas 1, Damas 2 va do'stlar, Matizlar syomka qilib taqdim etmoqdamiz, xudo xolasa. Do'stlar, videolarni ketma-ketiga taqdim etaveramiz. Va do'stlar, Andijon mashina bozoriga ham ulgurib, ertadan ham kechki qismga do'stlar, Damaslardan Spark'lardan taqdim etishga harakat qilamiz. Albatta do'stlar, variantim yo'nalib bor. I naq pulga bankga kelishamiz deganlarni taqdim etganmiz. Video davomida barchasini ko'rib, o'z do'stlar bahor bo'lasizlar. Albatta oldindan bir tane like basıp minnatımızı münasip bakılırsınızlar diye ümitlemem. Bu masan dostlar Farg'ona mashina bozoridan video rolümüzü başladık. Opa, qani bismillahirrohmanirrohim, qadrli omadli kanal omadli insonlar. Vatandoshlar, bugun xohlasa haftaning yakshanba kuni 20-chi do'stlar, fevral bunday olib qarasak, o Farg'ona mashina bozoriga kelib, xohlasa sizlarga do'stlar, Damaslarni va Matizlarni imkon qadar qo'ldan kelgancha syomka qilib taqdim etishga harakat qilaman va do'stlar, Andijonga ham ulgurib borishimiz ham kerak. Mana do'stlar, birinchi avtomobilimiz 2019-yil, kraskalari toza. Kraska kapalagida bo'lgan. Mash kapalagida. Boshqa joyda yo'q. Teshitiraveraman bemalol-a, xudo xolasa. Vatandoshlar, mashinaning holatlarini ko'rishlaring mumkin. Avtomobilimiz bitta mash kapalakda bor deyapti. Qolgan yerlari toza. Va avtomobilimiz do'stlar, to'rtta balonlar, charm qo'y yumshoq balondan, holatlari ham do'stlar ideal holatda va mana chiroyli kapaylari ham bor. Hop. Polnosta shunkami bu? Vatandoshlar, avtomobilimiz hatto tomiga do'r shunka qilingan. Endi buni sallonlarini ko'ringlar. Do'stlar, avtomobilimiz eshigini yoni va stoykalari do'stlar tomlari bilan polnosta ko'jinni yopishibkada, sidinalardan do'stlar chexollari bor albatta. Lasetti bor. Undan tashqari do'stlar oynalar ham stiklopodiyumli qilingan. Mana knopkalarini ko'rishlaring mumkin. O Pioneer do'stlar dischirgan original magnitofon. Brizo do'stlar 36 ming yurgan Edgar Pult antiradar bitta video registrator kamitada mashinada va do'stlar orqa tomonda Xitoy masi do'stlar original Kenworth kolonkalari bilan. Bularni ich nimani olib qo'ymaysizmish qilib? O'zi bilan ketadi-a? Bo'ldi gap yo'q do'stlar. Mana do'stlar pultlarni ko'rishlaring mumkin o'zlaring. Gap yo'q, puli ko'rdi do'stlar avtomobilimizda o'z o'rnida. 170 dollar do'stlar, shu magnitofon bilan kolonkani o'zini aytyapti. Kolonkani bilan 320 dollar. Ya 320 dollarga chiqib qolarmi? Gap yo'q. Mana do'stlar, lekin polni shunga 4ta balon yaxshi, 65 talik temir metallarimiz do'stlar albatta o'z o'rnida va stoflari ham do'stlar o'sha koreyski originalda. Akalar maylimi? Uzrami lekin. Ko'rinib bo'lmaylar va do'stlar mana ortidan ko'rinishi. Endi do'stlar orqa kapot toynasi tonirovka bo'lgan. Xo'p, endi buni ham aytmasak bo'lmaydi, sababi do'stlar buni ham i arkası dinası boğulmuş kıp. Hoşu belirledi ama ne olursa. Hop. Bana kadınlarla pollarıyım çünkü bugün hemen asas hoşu belirledi ve salonun ortadan görünüşü. Hop. Şimdi bozu bunu maşinanı. Ne olan sonra bu oraya indi. O motor muz kırıp gelirdi kanaka. O da olursa benim oğlum yeni kör olur adı. Nakını kaç sonra yapsın bunu. Vatandoshlar 7800 dollar kami bor. Bitta do'stlar kapalaydi kraskasi bor. Qolgan joylari toza, polni shunka, oynalar do'stlar stiklopodiyumli bo'lgan, pult, mut, Pioneer magnitofon, Kenworth kolonkalari bilan turibdi. Xo'p, 7800 dollar kami bor. Endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, batter, bank? Faqat naqd pulga sotiladi. Ha, bermaganingizmi? Ha. YouTube tikoda ham vobshe yengilaganda. Xo'p, uni mana naqd pulga sotsak bermaganingiz bo'lgandi, Ulxon bo'. Endi chiqdim. Endi chiqdingiz-a, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Bir 72 abag'da bitib qolar sal tevarog'i bilan. Kelishamiz, uni nimasi yo'q. Gap yo'q, telefon nomeringiz. 91-li. 149. 149. 50-00. 50-00 raqamiga telefon qilsangiz do'stlar. Qolgan. Do'stlar, amiza. Bo'ldi, bo'ldi. Nexia'nikidan qo'yilgan o'shaning uchun do'stlar bu tik turib ketganda gap yo'q. Va do'stlar, mana oldindan yana bir bora ko'rinishlar. 7800 dollar kam bor vatandoshlar, qolganini endi telefon orqali o'zlaringiz bitiraverasizlar. I do'stlaringizga politsiya qilib bittadan like bosib qo'yaverasizlar. Ya bo'ldi endi. Gap yo'q, mana vatandoshlar. Nexia'nikidan qo'yilgan, amortizatorlar ham do'stlar. Nexia amortizator qo'yilgan, hatto patin millari bilan turibdi. Xo'p, motorni ishlashini qarang. Yaxshi. İyi do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib batafsil ma'lumot olasizlar. Do'stlaringizga politsiya qilib bittadan like bosh, izlangdan chiqmasin. Do'stlar, navbatdagi Damas avtomobilimiz mana 2018-yil, 2018 ham do'stlar o'zi, o'sha do'stlar super variantda chiqqanidan. Kraskalari qanday aka buni? Kraska orqa eshikda, bu tomonda orqa eshik. Ha, mashina. Aha. Qolgan yerlari toza. Teshitiraveradi.
Vatandaşlar 2018 yıl aşnargi o'yin tomonida dostlar bitta qayishigida kraskasi bor deyapti. Qolgan joylari toz ekan albatta. İyi dostlar 40 partiyada mana. Lekin dostlar avtomobilimizda balonlar o'sha zavodski o'ynakki balonda. Endi buni salonlarini ko'rishlaring mumkin, lekin mashina 100 ming yurgan. Endi bu balon oldin o'ynakki shuroki yumshoq bo'lgan bo'lishi ham mumkin, lekin hozir nima desam bo'ladi, devorga alishtirilibdi. Sidinalari, stoyka, tom, lekin dostlar umuman qaraganda mashina golli holatda. Lekin mashina super variantligi mana o'zlarini ko'rib turibsizlar. Zavodskiy magnitofon. Xo'p, mana choklarni holatlarini ham ko'rishlaring mumkin. Parok qismlarimiz albatta avtomobilimizda. Bundan tashqari, hop, 65 talik temir metani va mana endi do'stlar stoflariga keladigan bo'lsa, original holatda turibdi albatta. Hop. Hay hay hay. Hoppa, do'stlar gazga ham o'zim katta go'loydan qo'ygan ekanda. Xo'p. Va salonning ortidan ko'rinishi. Aka 100 ming yuribdi mashina. Endi mashinaning o'zi motormos ko'rinishi qanaqa? Orqa kapot do'stlar tonirovka bo'lgan. Aka siz ochdingiz desam, bu aka ochgan ekan mashinani. Aka uzrom aleykum. Xotirjamki taylarni ko'rib-ko'ribman. Aka narxini qancha so'rayapsiz? Motormos ko'rinishi qanaqa? Zadim o'skaropkalar tinch. Xo'p. 7000 dollar beraman. 7000 dollar kami bor. Motorlari ham zo'r. Bemalol ustasiga tekshirtiradi. Keyin yoqtirsa, natasi bilsa noramiz. Albatta. Aka faqat naq pulgami yo variant barter bank. Endi variant naq boshqacha bo'ladi. Hop, variant qilib berasizmi axir? Qancha puli bo'lsa, hech bo'lmasa oldindan 3000 bo'lsa, qolganini 5-6 oymi, 1 yilmi deydigan bo'lsa, axir narxini ko'taradigan bo'lsa qilib beraveramizmi? Ho, vatandaşlar, aşağı aytilgan gap 7000 deyayotgan bo'lsa, endi kam bor ekan naqd pulga. Endi variant bo'lgandan keyin do'stlar, misol uchun oyiga arenda hisobida qo'shiladimi? Endi bu siz savdoingizga bog'liq albatta. Xo'p, telefon nomeringiz. 290lik 232 1170 raqamiga telefon qilsangiz batafsil ma'lumot olasizlar. Kechasi 9 dan keyin do'stlar O'zbekiston vaqti bilan boshqa bezovta qilmaysizlar ekan. Mana mashka eshigida deyapti do'stlar. Qolgan yillari toza ekan. Xo'p, iyi do'stlar 100 ming kilometr yuribdi. Variantda imkoniyatlari bor 3000 puli borlarga. Dokumentlar albatta bexijolat. Qadrdonlar, davom etamiz navbatdagi Damas avtomobilimizdan xudolasa mana do'stlar Dehqonbobidan 2016-17 100 ming yurgan kraskalari ham toza ekan mashinani. Xo'p, iyi do'stlar avtomobilimiz to'g'ri desam yo'q, oldi tomonda ikkita eshigi shumka qilingan va do'stlar avtomobilimizda tayyor tonirovkalar bilan turibdi mana. Ruxsatlari qanaqa ekan aka buni? O'rtoqlar? Yil oxirigacha tonirovkaga ruxsat bor. Orqa kapot knopkalar ishlayapti aka. Xo'p, iyi do'stlar, endi 2016-17 ni bular super variantlardan. TV'da do'stlar, barlarimiz iyi, undan tashqari kolonkalarga joylarga chaqib qo'yilibdi. Zavodskiy magnitofon 110 ming yurgan do'stlar. Polik, ko'rdi do'stlar, albatta o'z o'rnida. Va avtomobilimizda 4 ta balonlar ham do'stlar, 13 mish balonda holatlarini mana o'zlarini ko'rib bahosini berishlari mumkin. Xo'p. Kuzgacha do'stlar tanirovka ruxsati bor. 65 talik temir metani. Iyi do'stlar, stoflari ham o'sha koreyski originalda turibdi va mana ortidan ko'rinish holatlari. Gap yo'q. Xo'p. Aka to'lovingiz? Qaysini sekin yengil taqdim etib qo'ymasak bo'lmaydi mana. Xo'p. Va mana pollarni holatlar. Endi vatandoshlar 2016-17 ekan. 110 ming yuribdi. Tonirovkaga ruxsatlar bor. Kolonkalarga do'stlar barlar qo'yilgan albatta. Hatto tomigacha ko'jinni afshibga bo'lgan tonirovkaga do'stlar kuzgacha ruxsati bor. Xo'p. Aka endi mashinani o'zi narxini qancha so'rayapsiz? Bu endi 110 ming yuribdi. Hali motori ham ochilmagandir. 7200 dollar kami bor ekan mashinani xudo xolasa. Xo'p, ustasiga tekshirtirib, keyin notariusda gaplashaveramiz. Telefon nomerlarchi bunga? Ha, bo'ldi gapi. Akamiz keyin hech bo'lmasa mana shu kapotlarni yopib qo'yiling. Ochgan yerasa. Xo'p, vatandoshlar, endi nomerini xudo xolasa taqdim etib qo'ysak bo'ldi asosiysi. Xo'p, 90li 302 1511 raqamiga telefon qilib do'stlar, qolgan batafsil ma'lumotni telefon orqali olaverasiz xudo xolasa. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi Damas avtomobilimiz mana 2015-yil. Va do'stlar, xudo xolasa motor mos ko'rinkalarini akamiz do'stlar, men so'rashimdan oldin zo'rligini aytib qo'ydi. Aka kraskalari qanday o'zi buni? Kraskalari bir qari joyda petnos. Xo'p, bu qolgan joyi toza. Bu qayerda, orqa tarafdami? Orqa tomon. Vatandoshlar, avtomobilimizning baki o'ylarida qo'shimchalari bor va do'stlar, chiroyli saka diskalarida, undan tashqari 4 ta balonlar do'stlar, 13 balonda turibdi holatlari ham do'stlar, tashchi yangi deb desak bo'laveradi. Xo'p. Lekin do'stlar, endi albatta shumka qilinmagan. Buni salonini ko'ring do'stlar, asosiysi egasidan mashina. Xo'p, oynalar do'stlar, steklo podyomni elektronik qilingan. Xo'p, aka 906 mi, 903 mi?
903 dostlar, o mecigarları var, 188 bin yürüyen. Şimdi dostlar, onu istediğinlerden, o çikollarını, barçasını köşün yıkılın ya elbette. Tiva'da barları, o kalonkaları var. Zavadisko magnetofon, malibur içe ve manatar fidelerinden köşeleri mümkün. Poli kovrayın elbette, o zorunda da. Hop, aki kalonkalar içip alın mıydı? Şu kolatta iki tane hamı yok ha? Onu geçirdiği anı. Ya selamu aleyküm. Herkes selam atmışsınız rahmet. Selamünaleyküm. Selamu aleyküm. Küçükken çoğalı anlı mı? Oldu gap yok. Hop bulan. 65. Yok ha, video arkayı alıyordunuz mi? Zaten dostlar, ben ortadan görmüş kolatları. Ha. Bu damaz bir mi değil mi? Damaz biri de, yani damaz birlerdi, uz bilansız ama ki kolat kana kalıgındız, değil mi? Evet, hiç sızıgın, yorgın, vali çüşkün. Aha, bana otorlar, görüşlerim mümkün elbette. Ve salonun ortadan görünüşü. Aki uzun maşinanın motor muz görüp yazıkın değil bunu? Muz kalıbı motorları zor. Zor, uzun boşta yok, ettiniz aki, şimdi ne meldiysen böyle, bir çakıt koyu dedim de. Narkını kaç soru yapsız? 6700 dolar kemi var aki. Fakat nakbülü gelmeyindeki bu ya, variant, barter, bank. Fakat ne yapıyor ya? Bir megeniz bu yandır. Sıra bu mesela. 62 yarım sonra. 62 yarım. Bir megeniz. Uzun 62 sonra maç yok durum. Doğrusu. Koşulsa ki tadı. Fakat ne yapıyor ya? Telefon numaralarıyız. Bank bulu orada. Bank hem yetmezse bulu orada. Hop. 99'li. 786. 786. 43 13. 43. 13 rakamı telefon kılıp. Kocam batarsız dostlar. Malumat dolu orasılar. Şimdi birinci hazır bir takiyemiz. O damaz bir alıyordum dedi. Çeşit köylerinde kaşık numaralı. Araca öyle araba varken. Yani bu arını körsatken ben dostum. Kolatlar. Hizmet türgen dostlar. Maşını elbette tutup adayı çakılıp bir tane like baskı orası. Siz kozları nabattaki damaz avtomobilimiz. 2000 dostlar. 13. yılın aksak oldu maşınası. Başkette dostlar uzunluğu. Ali apakımız ise gül orada elbette. Ama apakı bu avtomobilimizin doğası laboyları hem 2013. Olsa zavatsız köyde olsa gerek. Kreskasçı bunu. Kreskasçı o kiyeti de ciddi maşınası. Aa, kanatı da. Babanı benim dostlar. Aa, maşını özünüz namizde. Ben hemen tamamında dostlar. Benimce olsa gerek maşını dostlar. Krilo'da, release pass'ta kreskası var. Hake, onun cahit olsa. Hop, iyi dostlar. Maşını 2013. Yeni dostlar, maşını 159.000 yürgen. Bana, uzdan görüşleri mümkün. Polik, kovrileri, bana. Stoyke çöklerini, halatları yitip albilesiler. Eşi diyanı, stoykelerini, ayeti bütün arşivkelerini. Ve TV'de dostlar, Pioneer kalonkaları bilen türüptü. Yürgeni yemkem, iyi 2013 yıl dostlar. Bula, o super valentlerden de sevgili uğradı. 4'te balonla ürünün kişi bakıyor mu şablonda. 65 talih temir metan. Ve, diyen cahaya, şu bu damazımız bana ortadan görmüş halatlar. Ake, şimdi maşına, apakını uzdan ege. Hop, halası ötküsü, halası kendine neye kıbırsa gerek? Bir ayda kıbırsa. Hop. Allah tarahlarını, kulaklarını görüyorlar elbette. 2013 sonra gelirler dostlar, benim ola. O, bu da orası, kalktıracağım telefon okuyor orası da bana. Ve salonun ortadan görünüşü. Hop. Hani? Ha? Hop. Hop akı. Maşınlarını motor muz kurup gelerek ne kadar? Havaz yok, garanti. Değil mi ama minik ürün olur abi. Narkını kaç soru yapsız? 6200. 6200 dolar kemi bu. Şimdi bunu fakat nakbülge satamız mı yok? Nakbülge satamız. Bartir mi, bank mi? Yok, nakbülge satamız. Fakat nakbülge satılır da. Ne ağamız, keşke ağamız olur. İyi, bol yap. Bakın, sırf olması bir mekanizm bu yandı. Şimdi 58 kıldı bir mekanizm. Hop ola. Dostlar, şimdi ikram deyin numaraya telefon kılasından koyan batafsız malumatı bana uğuladı. Onu orası. Aka telefon numarası bir varın. 33'li 555 21 41 rakamı telefonsuz dostlar albatta ushbu damazımız batafsil ma'lumotlar orasida. Dostlar, navbatdagi damaz avtomobilimiz 2012 yil. Hop, 200 dostlar 83000 yuribdi va dostlar, kraskalari ham toza mana. Holatlarini endi o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin dostlar. O Farg'onadan ko'pchilik har xil mashina so'ragan imkon qadar taqdim etaveraman va avtomobilimiz albatta dostlar 4 ta balonlar, undan kichikroq yumshoq balonda. Holatlari o'zlaringiz bahosini berasizlar dostlar, zavodskoy kalpaklari bilan. Lekin salondan bunday olib qaraganda polidan tashqari hech qanaqa o'zgartirish kirgizilmagan. Hop, 2000 dostlar 12 yılda endi bular super variantlardan. Hop, 283000 aytilgandek yurgani, iyi dostlar, zavodchiga o'sha devo magnitofonlar bilan turibdi. Hatto laboyda ham bitta chiziq tushibdi xolos, lekin bu 12 ga mashina. Hop, va dostlar, mana 65 talik temir metani albatta o'z o'rnida. Bundan tashqari ushbu damazimizni mana ortadan ko'rinish holatlari.
yaxshi. Endi do'stlar yurgani kam ekan. Baholasa, orqasi bekiq ekan, lekin stoflari o'sha koreyski originalda turibdi. Orqasini ochib ko'rsam maylimi? Bo'ldi, gapi yo'q. Boringizga shukr. Vatandoshlar, orqasini ochib ko'rgani albatta ruxsat berdi. Bermaganda bo'lmas. Tomonlagin. Qaysi birigini endi bunikini? Hop, ularda endi vatandoshlar nima desam bo'ladi? Taraqlari bor-da, hech bo'lmasa mana shu taraqlarni taqdim etib qo'ymasak bo'lmaydi. Mana, mana shu taraqiga qarab turib, kirilo, alishgan, alishmagan, mana shu tomondan krastika bo'lgan, bo'lmaganini bilib olsangiz bo'laveradi va avtomobilimiz mana pollarning holatlari. Undan tashqari salonning ortidan ko'rinishi umumiy holat tomlari bilan. Hop. Aka o'zi mashinani motor mos ko'rib kelar qanday buni? Endi 283 ming yuribdi, biror marta motor qilingandir. Bilmeyiz de. Xo'p, lekin dokumentlari bir yetajoda. Bilmeydi, boshqa qanday? Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz buni? 6000 dan tushiriladi. 6000 dollar kami bor. Faqat naqd pulga sotiladimi yo variant barter bank? Faqat naqd pulga. Xo'p, do'stlar. Bank ham yetmaganiga bilaverar. Ekrandagi do'stlar nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar. 2012 do'stlar, kraskasi toza, bo'lmasa bu tomonda 2017 ham bor. Ikkovini ham batafsil ma'lumotni olsangiz bo'laverarga. Qadrdonlar, omadli kanalning omadli insonlari davom etamiz. Navbatdagi Damas avtomobilimiz endi qolib ketmasin, do'stlar. 2022 va do'stlar 5000 yurgan, undan tashqari do'stlar mashina tayyor holatda, xudo xolasi o'sha 1 so'm chiqimi yo'g'idan kerak deb o'tirayotganlar bo'lgan bo'lsa, albatta ko'rib, o'z bahosini berasizlar. Ey do'stlar, avtomobilimiz 4 ta bo'lovlari, mana 13-inchi shablonda holatlari yangi holat turibdi, do'stlar, albatta kalpaklar ham bor. Ey, aka shumka ham qilib qo'yganman, dedingizmi buni? Qadrdonlar, avtomobilimiz polnisda shumka, polichi. Polichi. Qadrdonlar, pollari ham shumka. Endi do'stlar, buni salonlarni ko'ring. Avtomobilimiz birinchi o'rinda eshigini yoni stoyka do'stlar, torpedalarni oldigacha, i tomlari ham polnisda kojin yapishibga bo'lgan mana. Holatlarni ko'rishlaringiz mumkin. O, i sidinalarda kojalash materialdan chexoli yangi, Lacetti bar. O, aytilgandek 5000 yurgan do'stlar, kitobcha, daftarcha, servis daftarchalari va poli ko'rinlar albatta o'z o'rnida. Mana qadrdonlar, endi mashina do'stlar narxini Andijondagi bilan solishtirib olsangiz bo'laveradi. Lekin do'stlar, mashinada gaz yo'q, zapaska baloni o'sha zavoddan qanday chiqqan bo'lsa o'sha holatda turibdi va mana ortidan ko'rinish holatlari. Gapi yo'q do'stlar, 00004 nomerlari bilan orqa tonirovka bo'lgan kapotun oynasi va mana yondan ko'rinish holatlari. Endi vatandoshlar, nima desam bo'ladi, lekin mashina xudoxolasi egasini o'zidan 2022 yil kraskalari toza, dokumentga xudoxolasi bexijolat deyilyapti. Aka, generalni ham berib yuboramizmi vaqtinchalik bo'lsa ham? 1-2-3 yilga yetib bo'lsa. Xo'p, aka mashina 5000 yuribdi. Buni motor, mos, korobkalarni so'raganda hali erta. Narxini qancha so'rayapsiz? 8700. Vatandoshlar, 8700 dollar kami bor. Aka, endi gaz yo'q ekan mashinani. Faqat naqd pulga sotamizmi yo variant barter bank imkoniyatlari qanaqa? Faqat naqd pulga. Aka, 2022 ekanda, lekin ammo go'zal qilib qo'yibsiz. Bermaganingiz ham bo'lgan, sir bo'lmasa. 8300 qilish. 8300 ga bermadingiz. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 90-lik. 848. 839. 39 raqamiga telefon qilsangiz, do'stlar, ushbu damazimizni batafsil ma'lumotni olib, i do'stlaringiz ham podlisha qilib qo'yasizlar. 83 ga bir do'stlar bermayapti. Naqd pul bo'lsa bir telefon qiling, ba'zi do'stlar sizlarga berib yubor. Endi siz savdoingizga bog'liq, albatta bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yaverasizlar. Navbatdagi damazimizni mana maytda do'stlar, mana momda kraskasi bor deyapti. Maytda ozgina. Keyin, xo'sh, menimcha yana relista aytayapti, dedingizmi? Ha, bu xolos. Ey do'stlar, bu tomonda pitnosi bor ekan. 2000 do'stlar, 17-yil. Mana mashinaning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Albatta, sekin taqdim etaman. Bahosini berasizlar. Ey vatandoshlar, bunaqa narsa kamdan-kam holatda bo'ladi. Oldi laboy ham 2017 ga 17 mana. Xo'p, balonlar 12 shiroq yumshoq bo'lgan. Endi holatlarni do'stlar, vaziyatga qarab alishtirganingiz ham yaxshi. Ey, undan tashqari orqa kapot do'stlar, knopkalarimiz bor. 2017 ni do'stlar, endi bular super variantlariga kiradi va zavodskiy magnitofon 171 ming yurgan, sidinalarda chexol mana barchasida, stoykalarda obshivkalar bor. Poli qilingan paro qismlarimiz va mana choklarni ham holatlari. Xo'p. Yaxshi. Endi nima desam bo'ladi? 65 tali temir metani va do'stlar, ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p. Yaxshi. Do'stlar, 2017-15 so'raganlarga imkon qadar taqdim etyapman. Albatta to'g'ri tushunaverasizlar. Qo'ldan kelgancha bog'lab chiqarib boraveramiz. Mana salonni ham ortidan ko'rinishi. Aka, endi mashina 171 ming yuribdi. O'z o'zi mashinani motor mos ko'rib kelar qanday?
zor ula. Bemalol meni ko'rib tekshirib olaveradi. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 6.5 deb shu yerda. 6500 dollar kami ham bor, xudo xolasa. Xo'p. Faqat naqd pulga ekan endi do'stlar 6500 dollar kam bo'lgan ekan dokumentlar bexijolat aka. Xo'p. Ammo mashina o'zingiz nomingizda. Xolasa o'tkizdi, xolasa generalni qilib olaveradi. Telefon nomeringiz 90 77 72 77 72 raqamiga telefon qilib qolgan batafsil ma'lumotni mana telefon orqali gaplashaverasizlar. Lekin do'stlar, hop, bitta pastada do'stlar ozgina kraskasi bilan keyin petnosi bor degan 171 ming yurdi, 6.5 ming kam bor, yaxshi aytdim, yomon aytmadim. Endi do'stlar, zepalisha ko'rasizlar. Vatandoshlar, navbatdagisi 2019-yil kraskalari toza 19da. Hop, mana o'rtoqlar kraskalari toza 2019. Va do'stlar, 107 ming yurgan. Undan tashqari zavodskiy magnitofon, gaz emulyatorlar bor, bar sidinalarda do'stlar, chexol, poli, kovri. Endi do'stlar, bozorni ko'zi ko'rdingizmi? Birinchi o'rinda. Ana ko'ryapsizlar, qaytadir 2017 ni 7000. Obbo! Aka, shu ishni bekor qilibsiz. Vatandoshlar, va mana 65 tali temir metallari, undan tashqari stoflari ham o'sha zavodskiy koreyskiy originalda turibdi desak bo'laveradi. Endi bunisini aytib qo'ymasak ham bo'lmaydi. Buni ham o'ziga yarasha qanchadir summa atrofi turadi. Va do'stlar, sarg'ayib, oqarib ketmasligini oldini olgan maqsadda gapiryapmiz. Endi dokumentga generalni qilib beraveramizmi? Ye, bo'ldi gap yo'q do'stlar mana. Aha, endi 107 ming yuribdi. Motor, moz korobkasi zo'r bo'lishi kerak, lekin hadoylar qanaqa? Hadoylar ham zo'r, meni ko'rib olaveradi. Buni narxi qancha buni? 7.5. Vatandoshlar, 7500 dollar kam bor, 2019-yil kraskalari toza. Endi to'g'ri do'stlar, 107 ming yuribdi. Faqat naqd pul ham yo'q, variant barter bank. Faqat pul zarurlar, naqd pulga sotiladi. A shuni bermaganingiz bo'lgandir. Jichcha yo'l qo'yib bermaysizmi? Telefon qilaversin. Yo'q, yo'q. Atrofiga gaplashaveramiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 94 136 0910. Aka, vatandoshlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar, срочный pul zarur, egasini o'zidan sotiladi do'stlar. Ya bo'ldi gap yo'q do'stlar, aksa nomer egasining nomi degan mashina. O'p, telefon qilinglar, balkim do'stlar ichi tushib bersam, lekin zo'r narx bo'ladi albatta. Istasizga tekshirib olaverasizlar. Qadrdonlar, navbatdagi Damas avtomobilimiz mana Malushin Svetda 2013-yil. Aka, kraskasini toza deyapsin buni? Rektopga bor xolos, lekin tekshirib olaveradi aka bemalol. Vatandoshlar, stoykalarimiz go'zal holatda turibdi. Balonlar endi 13 shablonda, holatlar o'rta holatda, pastlarda zashniklarimiz bor, shunga qilinmagan. Va do'stlar, 2013-yilda bular do'stlar prostoy variantga kiradi. Sababi ularda oyoq qo'yib chiqadigan, orqada oynar tergani yo'q, pioner magnitofon va 359 ming km yuribdi. Zavodskiy torpedalari bilan va sidinalarda chexollarni hammasini ko'zni qitishab tomo. Xo'p. Yaxshi. Do'stlar, 2010-ni so'raganlar bormi? Mana 65 talik temir metani va do'stlar, endi stoflarga kiradigan bo'lsak, endi alishtirilgan, endi 13 ekan va sal ortidan ko'rinish holatlar. Orqasi ochilsa imkon qadar taraqlari bilan taqdim etish harakat qilaman. Xo'p, mana taraqlarining holatiga e'tibor beraverasiz mashinani. Endi bular taraqini ko'rsatmasak bo'lmaydi. Sababi do'stlar, ash taraqida ancha ish bo'ladi-da, salonning ortidan ko'rinishi tomlari bilan. Va mana pollarni yana bir bor holatlar. Albatta, xudo xolasa Andijonga ham yetib borib, kechki bozor qilib do'stlar, imkon qadar borsa ko'rsatishga harakat qilaman. Qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Aka, mashinani motor, moz korobkasi qanday buni? Joyidami? Hamma yo'g'i joyida. Minib ko'rib, ustasiga tekshirtiradi, yoqtirsa busanaydi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 6000 dan tushib beramiz. Vatandoshlar, 6000 dollar kami bor. Aka, faqat naqd pul ham yo'q, varianti barter bank. Naqd yo'q. Aka, mana shu bitta sanashki. Bitta sanashki. 53 atrofida bitmaydimi? Hechtir bir qop deyman. 5 ham tepasida. Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz. Xo'p, 99 li. 99 li. 017. 012. 17. 017. 2361. 2361 raqamiga telefon qilsangiz do'stlar, qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Xudo xolasa faqat naqd pulga sotiladi do'stlar. Undan tashqari mana, yo'q, menga maloshni emasdi, 15 kerak oqidan desiz do'stlar. Mana bunisini ham ko'rishingiz mumkin. Xuddi shunday oq aka bu. Xo'p, kraskasi toza. Xo'p, 2015-yil. Lekin bu labovi 2014 ekan bu, zavodskoydami hali? Ammo u gapingiz to'g'ri. Uni yurgani 208 ming yurgan. Xo'p, do'stlar, mashinaning choklari bilan albatta taqdim etaman, ko'rishingiz mumkin. 2015-yil.
O 208 bin yürüyen kreskelerini taza da yaptı. Ve dostlar, stilke tam kujun yapışıfka değişiklerinin yanı bilen bana. Sidinelerde çihollar var. O yani dostlar, hani ki, ne mandıysam böyle, rezinkelerden deydi köpçülük. Kuvvet taşar, gel. Ne mandıysam? Zapaskelere geçe bu. Xo'p, va do'stlar, to'rtta bir ular 13 shablonda holatlari yaxshi. O'p, stoflar ham do'stlar, original holatda va mana ortadan ko'rinishlar. 60 partiyada. Qatan do'stlar. Mana, bolalarni ko'ringlarchi. Salonni ham ortadan ko'rinish mana tomlari bilan yaxshi. Va do'stlar, bu tomonda ayoq qo'yib chiqadigan o'sha dugalarimiz bor, oynar tegadiganlarimiz bor albatta. Aka, mashinani o'zi motorimiz ko'rib kas qanday buni? Kraska az toza, motor mu? Arka relis pas da mı? Aha, bol. Qolgan joylar toza lekin, aka. Xo'p. Mas'ullari yo'q. Narxchi aka buni. 6700. Vatandoshlar 6700 dollar kami bor. Aka, bu ham naqd pulgami? Bu ham naqd pulga. Bermaganingiz bo'lgan yo'q. Endi ishdan savdo bo'lgan. Aka, mana shu bitta sanashga 63 atrofida bitib qolmaydimi? Dehqonlarga mana shu bir qop temir. Dehqonga pek to'kasiga qarang. Qarmaysan sanashga naqdga. Yo'q, cha tevaroqda bitadimi? Xo'p. Telefon nomerlari o'shami? Xo'p, do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar. Xolasanay mana 2015 oq, bo'lmasa do'stlar 2013 kraskalari toza malushnisi ham bor. Xo'p, telefon orqali ikkovi ham do'stlar naqd pulga sotiladi. Albatta dokumentlari ham bexijolat. O'zi Farg'ona mashina bozoriga kelib 2010 ololmay ketmaymi deb tursam, yaxshi o'zi chiqib qoldi. Mana do'stlar, malushni svetda 2010. Kraskasi qanday buni? 10 tomonda 3ta detalda bor. 10 tomonda 3ta detalda bor. Bunda ish sidirilgan bir 3ta. Sidirilgan o'zim tashdirdim. Ha, sidirilgan. Rasm pasmi bormi aka? Vatandoshlar, 2010 Nargi Tavaf do'stlar, mana shunday ekan. Xo'p, kraska bo'lgan deyilyapti sidirilganiga. Xo'p. Va do'stlar, avtomobilimiz to'rtta bo'lar, 12 shirul kuymishon bo'lganda holatlari yaxshi, zo'r holatda turibdi. Lekin, xo'p, yengil do'stlar, stokalar dapshifka, sidinada do'stlar, chihol, magnitofon, va yurgani endi 349 ming ko'rsatib turibdi. Poli kovrilariga endi o'zingiz bahosini berasizlar, mana. Mana choklarning holatlari. Mana do'stlar. Mashinalarni ko'rsalaring, albatta boshqa gelmetiga ham baholasa o'ziga xos holatda turibdi va 65 talik temir metani orqa tomonlar uje holatlari oldiga alishtiradigan darajada turibdi va mana ortidan ko'rinishi. Endi do'stlar, bular 2010 ning prostoy variantlaridan desam adashmayman. Amaki, mana shu eshik do'stlar, mayli amaki. Bo'ldan bo'ldi, to'g'ri. Ey, gapni aka, borizga shukr. Mana do'stlar, bitta gol qolaman. Ha, dub qizdirib qolatdi, aka, borizga shukr do'stlar, taraqlarni ko'rgan holatlarni va avtomobilimiz mana pollarini ham ko'rsatishlaring mumkin albatta. Mumkin. Va salon ortidan ko'rinish umumiy holat tomlari bilan. Endi buni bizga asosiy narx qiziq. Arzonroq qilib bersa, tezroq o'zvorsak, to'g'ri qutulaveramiz-da. Xo'p. Aka, o'zi mashinani motorimiz ko'rib kelar qanday? Motorda tinar, korobka tinar. Aha. Ustida bir 10% ovoz bor. Lekin mo'sta bir 10% atrofida ovozi bor, lekin motor korobkalar zo'r. Do'stlar, mana shu tomonda chizilganiga shunday kraska bo'lgan deyapti. Lekin rasmi yo'q ekan. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 5000 dollar kami bor. Faqat naqd pulga bankga kelish so'ray bo'laveradi, barter ham bo'laveradi. Damas biri borgan bo'laveradi axir? Bo'laveradi. Xo'p. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, yo'q. Baqir o'cha atrofda gaplashamizmi aka? Mana shu bir qop temirga naqdga. Tevada bitadi. Xo'p, telefon nomerlaringizni aytib yuboring. 99 535 33 04 raqamiga telefon qilasizlar. Endi do'stlar, bizga albatta xom savdo. Naqd pul bo'lsa, o'zingiz ko'ring do'stlar, tez bilan bir ko'ring. Achizilgan tomoni do'stlar ma'qul bo'lsa, balki o'sha bermaganiga berar, balki tevada berar. Endi sizning savdoingizga bog'liq. O'sha boshda aytgan gapim xuddi shu. Asha 22-sidan boshlab 2006-gacha taqdim etaman deganlarimni albatta ko'rib borasizlar. 2006-yil. Oho, aka, borizga shukr, topa olmay qoldim-ku. Aka, kraskalari qanday o'zi buni? Mana shu oldi eshigida. Bo'ldi, qolgan joylari toza. Vatandoshlar, 2006 ni o'sha super 5 talik korobkasidan do'stlar. O balonlar endi 12 shirul kuyibcha bo'lganda holatlarini pasti yangi deb desak bo'lar ekan va mana salonlarni ham ko'rishlari mumkin. Xo'p, aka, yurgani endi buni 46 mingga do'stlar, zavodskiy rul, o Pioneer Spark jist, o magnitofonlari bor 5 talik korobkada, torpedalari zavodskiy poli qilingan. Mana qaror qismlarimiz, choklarni do'stlar, stoki choklarni holatlarini ko'rishlari mumkin. Xo'p. Va tevada hattoki mana pioner kalonkalari barlari bilan. U olib olinmasa kerak aka, o'zi bilan birga ketar. Xo'p.
Ana vatandaşlar, stoker xom, lekin o'sha holatda turibdi. 65 talik temir metan va do'stlar, ushbu damazimizni mana ortidan ham ko'rinish holatlariga o'zlaring bahosini berasizlar. Endi kimyoki ekan mashina. Mana qadrdonlar, taraqlar edi-ya. 100% xudo xolasi mana bu tomoniga ham gap so'z yo'q. Pollariga kiradigan bo'lsa, polish mumkin qilingan. Salonni ortidan ko'rinish umumiy holat tomlari bilan. Endi buni akamiz narxini zal chiroyliroq qilib bersa bo'ldi, baholasi. Oyna deydigan, bu tomonda oyoq qo'yib chiqadiganlari bor. Aka mashinani motor mos ko'rib kelar qanday buni? Mosta 20% atrofida ovozi bor, lekin motor korobkalar joyida. Xo'p, dokumentlarga xolis o'tkazib xolinasi generalni ketaveradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 91-lik 665 0482. O'zi narxini qancha dedingiz buni? 5000 so'radi. 5000 dollar kami bor. Faqat naqd pulgami-da yo variant barter bank? Bank bo'lsa ham bo'laveradi. Yetmay qolganini bankga gaplashsak bo'laveradi. Mana shu bermaganingiz bo'lgandi. Endi 5000 dollar deyapsiz ekan. 44 ga bermadingiz. Vatandoshlar, albatta bizniki xom savdo. Oldin keling do'stlar, bir ko'ring buni, ustingizga tekshirtiring. Ashiddan boshqa joyda bo'lmasa, do'stlar, ma'qul kelsa, xudo xolasa, balkim bermaganiga berar, balkim undan tushib berar. Endi bu sizning savdoingizga ham bog'liq. Demak, zigzag ham ko'rsatmay qo'ydi. Assalomu alaykum. Endi o'zidan so'rab qo'yibman. Qo'qondanmi, Qo'qondanmi, Namangandan ham yo'lda ko'ramiz. Aga, assalomu alaykum. Qo'lni ko'rsatardi saylarga. Bo'ldi, bo'ldi, endi ko'rsataman. Gap yo'q. Xo'p bo'ladi. Gap yo'q. Borizga shukr. Ko'rsataymi? Gap yo'q. Hali bugun ko'rsatsam, hafsalam sovutib qo'ydi-da. Endi ko'rsatganga nacha yaxshilab ko'rsatish kerak deydi. Mo pasim yerga tegib qolayotgan uchun ashinchalik holatda ko'rsatayotdim-da. Shu ma'qul bo'lmadiki, endi ko'rsatmasammikin deb turdim-da. 8-19 lardan ham ko'rsating-da. Xo'p bo'ladi. Ular ularni ham olyapmiz. Gap yo'q. Mashinaqa ham qiziqdi. Bo'ldi gapi. Amaki bugun Farg'onadan 19, 18, 17, 15 konkret bo'lyapti. Ha, bo'ldi. Gap yo'q. Vatandoshlar, navbatdagisi 2000. Aka, o'ndish dedingizmi? 2013 ha? Kraskasi qanday buni? Kapalaydi. Xo'p, o'rtoqlar, kapalaydi kraskasi bor deyapti. Xo'sh, i do'stlar, 13 ga 13. Yo'q, yumshoq abalovlar qo'yilgan albatta va sallorlarni ko'rishlaring mumkin. Mashinaning asosiysi. Endi kapalaydi kraskasi bor ekan. Shoklariga e'tibor beraverasizlar. Xo'p, ozginagina do'stlar, zo'rlarda chexol, magnitofonlarimiz devo ishlab turibdi, lekin 296 ming yurgan. Xo'p, eshigini yoni stikerlarda do'stlar, polnusda kojnafshivka, sidinalarda chexollar bor albatta, polikovinlar. Endi bunday olib qaraganda go'zal holatlar hali itiyapti. Xo'p. Va do'stlar, mana 65 ta temir metallari ham o'z o'rnida. Holatlariga keladigan bo'lsak, video davomida endi qanday ko'rinayotgan bo'lsa, o'zi shunday do'stlar, bahosini berasizlar. Kelib ko'rasiz, markning yo'qsa do'stlar, bitta gaplashinaveradi. Bo'lmasa, sekin uzr deb qo'yaveradi endi. Ha, o'rtoqlar, avtomobilimiz taraqlarining holatlari va pollariga e'tibor beraverasiz albatta. Endi 2013 ekan buni yili. Mana. Va salonning ortidan ko'rinishi. Bo'laveraman aka. Gap yo'q. Ey, kamchilik bo'lsa aytib berasiz aka. Xapagilik. Qo'qonga borgansiz aytaman. Bo'ldi. A, Qo'qonda, ha, Qo'qonda. Bo'ldi. Xo'p aka. Xo'p. Va bu sizlarni-da aka, o'zi mashinani motorimiz ko'rib kelsiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshi. Narxini qancha so'rayapsizlar? 6100 dollardan kami bor. Vatandoshlar, 6100 dollar ekan buni narxi. 2013 yil kraskasi, bitta kira kapalaydi, lekin qolgan joyi javob. Motor muz ko'rib kelgani ham yaxshi. Faqat naqd pulgami? 2013 ekan amaki. Narxi tomon kapalaydi, kraskasi bor ekan, qolgan joyi toza ekan. Bank ham bo'laveradi. Telefon nomeringiz o'sha. Xo'p, o'rtoqlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar. Do'stlar, navbatdagi Damaz avtomobilimiz endi do'stlar, mana Dehqonbobidan 2008 yil i do'stlar, malushni svetda. Aka, endi buni kraskalari qanday o'zi mashinaning? Srashni kaltagi yo'q. Ustasiga tekshirib olaveradi. Vatandoshlar, etbedida kraskalari bor deyapti. Avtomobilimiz 4 ta bo'lar do'stlar. Xo'p, buni chim shablonda holatlarini endi do'stlar, boshda yangi deb desak bo'laveramiz, qaranglar, hali soqollari bilan turibdi. Lekin do'stlar, xudo xolasi stoykalar afshibga bo'lgan. O'sha do'stlar, Lacetti bar 2008 yil do'stlar, endi bu 5 tali super variantlardan torpedalar ustida go'jinli chexol va xo'p, Nexia 2 do'stlar. Magnitofon qo'yilgan, 474 ming yuribdi, poli kovrik. Sidinalarda endi chexollarni do'stlar, mana o'zlaring ko'rib bahosini beraverasizlar. Gap yo'q, aka, 5 tali korobka bu. Xo'p. 5 tali korobkada. Va do'stlar, mana 65 talik temir metallari bor.
Lekin hozir meni bosh bo'lsa-ga, aska pillagimni ham do'stlar, lengil kraska boragan, lekin alishmagandiki. Qasos ochilsa albatta taqdim etib boraveraman, bahosini beraverasan, taraqlarni, holatlarni ko'rasizlar o'zlaring. Hop. Va mana salonni ortidan ko'rinishi. Lekin tayini ko'rsatay desam, qadrdonlar ko'rsatishicha nomdomli, chunki bekitib yuborilibdi. Polnosda aka mashinani motor mos ko'rib kelsa qanday bo'lsa? Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 4800. Vatandoshlar, 4800 dollar kami bor, 2800 etib betda kraskasi bor, ishdan strashni kaltagi yo'q deyapti. U mos ko'rib kelar ham jima aka. 15% kraskasi. 15% kraskasi bor. Aka faqat naqd pulga sotamizmi? Yo, variant barter, bankmi? Bank xabarlar. 1-2000 puli bo'lsa bo'ladimi? Bankka? 2000. Oldindan bo'lsa, choshiroq bo'ladimi aka? Xo'p, aka bank maximumli. Shu bitta sanashga. Bilmaganingiz ham bo'lgandi. Balkim sir bo'lmasa. Yo'q, xo'p, telefon nomeringiz. 99li 443 28 68 raqamiga telefon qilasizlar va do'stlar qolgan batafsil ma'lumot olasizlar. Dokument notariusda gaplashaveramiz aka. Xo'p bo'ladi. Do'stlar, nima desam bo'ladi? Videoni boshlaganimizdan keyin shunday bozorda aylanib yurganimizda qaysi birini yili to'g'ri kelsa, shunisidan taqdim etib ketaveramiz. Navbatdagisi mana 2020. Aka kraskalari qanday mashinani? Kraskalari toza. Xo'p, valdislar, avtomobilimiz 4 ta bo'lar. 12 kishi ruki yumshoq bo'lunda, holatlari yomon emas albatta. Yaxshi holat turibdi. Asosiysi do'stlar, yumshoq bo'lun yalishtirib qo'yilgan va eshigini yoniyu, stokalarida kojinli avshivkalar bor, sidinalarda chexollar ham o'z o'rnida. Zavodskiy magnitofon 47 000 km yuribdi. Poliy ko'prik albatta o'z o'rnida do'stlar. Gapi yo'q. 47 000 yurgan 2020-yil. Ushbu damazimiz do'stlar, mana holatlarini ko'rishlaringiz mumkin va endi do'stlar temir metallar qo'yilgan 65 tali mana o'z o'rnida. Baholasa, undan tashqari ushbu damazimiz ortidan ko'rinish holatlari endi orqa kapot doinasi tonirovka bo'lgan. Orqasi endi do'stlar bularki bekar ekan, ko'rmasa ham bo'laveradi. Endi 47 000 yurgan mashinani qay ketdingiz, orqani ochganingizni yaxshimi? Ha, bo'pti. Qo'yaveringlimikin deydi ko'rmasdan. Chunni onamni dedi-yu, sadaqasi kelsin yaz dedi. Mana vatandoshlar holatlari. Aka o'zi mashinani hada o'ylari qanaqa buni? Hadoylari hali zo'r. Endi 47 000 yuribdi, buni motorini so'ramasak ham bo'laveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka mashinani? 7800 dollar kami bor, 2020 do'stlar, 47 000 yurgan toza, 4 ta baloni, gaz balonlari, chexol poliylarigacha tayyor holatda. Aka faqat naqd pulga sotamizmi buni yo variantmi, bartermi, bankmi? Barter, bank bo'laveradi. Ha, barter bilan bankning imkoniyatlari bor, lekin variant bo'lmaydi. Aka bank qilib olgani qancha puli bo'lsin oldindan? 3000 puli bo'lsa, mashina o'zining nomiga o'tib turib, keyin oy-moy xolasi 2 yilga, xolasi 3 yilga olib turib to'lab boraveradi. Endi do'stlar, qolgan ma'lumotni akamiz o'zidan olaverasizlar. Telefon nomeringizchi? 90li 163 94 raqamiga telefon qilasizlar va do'stlar, qolgan batafsil ma'lumotni endi yana egasini o'zidan bankga beraveraman deyapti. Dokumentlari bexijolat albatta, kraskalari ham toza. Albatta do'stlar, chalg'imasdan ko'rib boraverasizlar. Navbatdagisi 2000 do'stlar, 19-yil. 107 000 yurgan dedingizmi buni? 107 000 yurgan, endi kraskalari toza, to'g'rimi? Xo'p, mana holatlarini ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. 107 000 yurgan endi mashinani holatlariga o'zlarining bahosini beraverasizlar. Mana balonlar, lekin o'sha 12 balonda aytilgandek yurgan probeylar do'stlar 107 000, zavodskiy do'stlar magnitofon, lekin sidinayu tomlari muqora. Stoyka tom do'stlar, sidinalar o'sha holatda, lekin poli qilingan albatta. Xo'p, gazimilatorimiz yo'q, asosiysi gazi bor, mana 65 tali o'z o'rnida turibdi. Stoflarimiz holatlari do'stlar, o'sha koreysk originalidan desam bo'laveradi mana. Xo'p, va mana pollarning ham holatlari. Albatta, to'g'richini o'rasizlar, agar tezroq olib qo'yayotgan bo'lishi ham mumkin va mana salonni ham ortidan ko'rinishi tomlari bilan. Tomda, sidinada, stoykada o'zgarish yo'q, lekin poli qilingan gazlari bor. Aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsiz buni? 7400 dollar kami bor. Xo'p, ozgina kami bormi? Faqat naqd pulga sotamizmi aka yo variant, barter, bank imkoniyatlari qanaqa? 5000 puli bo'lsa gaplashaveramiz. Variantga? Aka, 4000 puli borgan bo'lmaydimi? Bir telefon qilib ko'raversinmi? Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 99-li 267 26-27 raqamiga telefon qilasizlar. Xo'p, 4000 puli borga do'stlar, kelish imkoniyatlari bor. 7400 dollar kami bor. 107 000 yurgan 2019-yil. Vatandoshlar, navbatdagi Damas avtomobilimiz 2018-yil. Aka, endi kraskalar qanday buni? Toza aka. Mashina o'zingizdan. Vatandoshlar, navbatdagisi mana dehqonning o'zidan. İyi dostlar, kraskalar toza.
2018 diyem. Oşa dostlar oza 18 mi 18. Aka baka bu meken. İyi dostlar super valente de. Aki 73 mi yürgen mi maşına? Uzun halal prebe gide. Gap yok. Dostlar poli kovriler elbette benim. Cahide turup da parok kısımlarımız. Çöklerini görüşleri mümkün. Ama dostlar eşiğini yanı stoike. O parpidasını aldı geçe kurjun diye afşifke bugün. O tomlarda hemen karışnivi sivitte o afşifkeler bugün. Ve sidinelerde çihol, lasetti bar, zavatçikö magnetofon. 73 milyonu yürgenli dostlar ayeti ben öttüm. Ve maşına değil kanla asasisi. Hop. Bundan taşkarı avtomobilimizde 4 tabalolar, 13 şablonlu xolatlar dostlar. Peşti yengidik. İyi 65 tali uçta temir metallerim cahide turuptu. Ve... Stoflarım o şekilde kereyiz. Gergin aradan. Mene halatlar ortadan görünüştü. O arka kaputta indi oynayız. Tendiropya kılın yani elbette. Ayet koymasam bu mıydı? Dostlar bunu pardadan kolaylı tamamını köp. Bozların yaşlı bilselerin gereği mene. O ben polanlayan halatlarım. 73 bin yürgen 2018 yıl salonunu ortadan görünüştü. Tomlarımla polmi halatta. Hop. Ake maşlarını yendi 73 bin yürüktü. Motor mosun sonra geldi. Çakacaklar. Ake. Bilmiyorum lan ustası gen teşhirtir olur ha değil ki. Narkını kaçın soru yapsız? 7 yarım diyor. Vatandaşlar bana 7500 dolar kamyen var. Kol. Ake fakat nakliye satamız mı? Ake baka bu muydu? Ake maş bitti sene gengide. Uzgoşan din kondan. 7'nin pası çiğ mülatı vermesin mi? Ake 7'ye soru şey yaptı. Bilme yapsız. Hop telefon nominler isim. 91'li. 327. 4169. 4169 rakamlı telefon klaslar. Ve dostlar kogan batafsın malumatı uzlardan geliştir orası elbette. Şimdi dostlar bunu dinlerse 7'ye verme yapman de yaptı. O ne yapınız dostlar ama birisi yakışı. Doğrusu. Bana halatlar. Ben yerlerinden teşhir trolü uğradı. Hakkı değil mi o? Vatandaşlar, maş işiydi, kepeleydi. Kim o? Sekeke az günü ötken diyem. Lekin uzun detaylı da alışma gendi yaptı. 2008 yıl. İyi dostlar, bana Maloşin Sivet'te uzunların kültürüsüyle elbette. O, sekin takdim eti oraman. Bakasını bir uğraslar. Hop. Dakimitler kendi bular, hakkı bunu? Dakimitler şöyle. Hop. Vatandaşlar, maşların halatlarını görüyorlar ki 2008 bu tomonlar dostlar elbette güzel halatlı. Balonlar hem önerki balonda turuptu, Zavadisköy kalpbaylar bilen. Lekin avtomobilimiz eşiğini yani. Stoike dostlar, tarpidelerde oldu geçe, polmuzlu kujunlu afşifkede. Sidinelerde dostlar çiholları var. Lasetti bar, o, magnetofon. Yürgen yani dostlar yani bunlar 249 bin boptu. Lekin 2008 yılda. Şimdi bu akı 4 tane karupkası mı? 4 tane karupkede. Hop bana. Çoklarını görüyorlar ki poli kovrileri elbette o zorunda. Ondan taşkarı 60. Ake bu gaz balonumuz ne işte Ali? 80 tali. Değil mi? Katta görüşüyor dostlar. 80 talik temir metan. Yazı günü de bir 300-700 olsa gerek. Ondan hem köpürür bu iş mümkün he? Aynen zaten dostlar. Motorda rasotları yok da olası. Bana gülüşü dillerinden körüp buzların bakasını verişleri mümkün elbette. Çekiler uzun ediyor. Bana polları ake polmuşum ki ama akar. Kadın dolar taraklarını diğer halatta bu tamamı. Bana. Hop. Ve salonun ortadan görünüşü. Ümmi halat tamları bile. Eki uzun maşinanın motor Moskırıp kez kendi. Bu ne? 22 dakika sabıklı uğraşsın. Seriyoruz. Değil mi lan minimal uğradı eki? Hop. Yok da sekin plus neydi? Roy garanti. Köy garanti. Seriyoruz bu. Aynen vatandaşlar 2008'de 2 ayda 4 kere bize garanti de yaptı. Hop. Yine dostlar zavutta ya Munçali garantisi işancı yok. Narkını kança dediniz? 4800 dolar azını kem var. Hake bir kop temir gel. Yeni kem soru gel her dolar. Belki bir mi geldiniz ama bu geldi. Bak 43-40 dolar tarafta bitik olmuyor mi? Yine ne yapacaksın? 2008'e ki hake. Oca gelsin mi? Fakat nakli gelmiyor yani, variant. Barter Bank. Hop telefon numaralarız. 88 li 940 00 00 02 rakamiga telefon qilsangiz, u albatta do'stlar ushbu damazimiz batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Video do'stlarga podlisa qilib, bittadan like bosib qo'yaverasizlar vatandoshlar. Mana mashinaning holatlari. Endi nima desam bo'ladi? Balkim bir kelin savdo o'ziga ham bog'liq bu. Balkim tushib berar, balkim tevasida berar albatta. Dostlar, navbatdagi Damas avtomobilimiz 2018 ya 19-chi 18-chi sal qoldi o'rganib borishimga. Aka kraskalarini toza dedingiz-a buni? Vatandoshlar, avtomobilimiz kraskalari toza. Albatta 40 partiyada do'stlar, bemalol o'tkazish kindlarning imkoniyatlari bor degani bu. Lekin balonlar o'sha do'stlar, unaki balonda turibdi holatlari. Li sidina ham, stoyka ham, tomlar ham o'sha zavodchiki holatda mana. O'zgartirish yo'q. Magnetofoni ondan taşkarı 58 bin kilometre yürüptü. Hatta kovri taşap koyulup da avtomobilimizde. O partiydi gönül latteler yani bor. Ondan kopkara kendi de kopakı bak kendi. Ondan taşkarı gazları bor.
Va mana ortidan ham ko'rinish holatlari ushbu damazimizni. Aga, uzrlamaysizmi shuni ko'taryapman. Ozgina boshqa bir qos. Xo'p, mana 9 ekan bularni ham ko'ra olmasak ham bo'laveradi. 58 ming yuribdi. Bir sal taqdim etib qo'ymasak ham bo'lmaydi-da mana. Salonni ortidan ko'rinishi tomlari bilan umumiy holatda 2019 yil 58 ming kilometr yurgan kitaskalari toza. Xo'p. Mana. Albatta to'g'risini o'rasizlar endi. Aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsiz? 7,5 ming beramiz. 7500 dollar kami bor. 2020 19-yil 58 ming yurgan toza. Xo'p, aka faqat narx pulim bu ham yo variant ham kelishib qo'yaveramizmi iloji bo'lsa? Variant ham kelishib qo'yaveramiz, faqat narxi boshqacha bo'ladi. Narxi boshqacha bo'ladi. Endi kelishilgan holatda-da aka. Xo'p, telefon nomeringiz o'sha. Şu. Xo'p, telefon nomerlar do'stlar ekranlaringizda ko'rib turibsizlar. Taqdim etaveramiz albatta. Ko'rasizlar, mana 2019 va do'stlar 2018 bor. 100 ming yurgani, 58 ming yurgani. 3 ming puli borga variant ham kelishsa bo'laveradi. I narx puliga arzonroq qilib beraman deydi.